uylanish tashvishida yurgan 25 yashar bola tinmay yig'layotgan 4 yashar bolaga dedi buncha yig'laysan mazza qilib ovqatlanib multfilm ko'rib yotmaysanmi biror o'ylaving bo'lmasa ey, senga xavasim kelyapti maoshini u oydan bu oyga yetkazayotgan 35 yashar erkak uylanish tashvishida yurgan 25 yashar bo'ydoqqa dedi buncha siqilasan uylanarsanam joningga ham tegar <laughs> mana qaragan ahvolimni senga juda havasim kelyapti biznesi o'xshamagan va bankrot bo'lib boshi tashvishdan chiqmayotgan 55 yashar kishi 35 yasharga dedi boriga <laughs> shukr <laughs> qiling kam maosh olsangiz ham quloqingiz tinch a mana umrim bo'yi borimni bergan biznesim kasodga uchrab quloqimgacha qarzga botib ketdim sizga qanchalik havas ka qilayotganimni tasavvur ham olmaysiz uning gapini eshitib turgan yetmish yashar chol dedi buncha siqilasan menga o'xshab beling qaqshab oyog'ing qaltiramayaptiku o'rningda bo'lganimda tog'ni urib talqon qilardim havasimni keltirma qabrda yotgan marhum ularga qarab nido qildi barchangizga havasim kelyapti chunki sizda tavba qilish imkoniyati bor qaniydi de menda ham shunday imkoniyat bo'lganida edi